Hammalaringizga assalomu alaykum. Va sizlar Roma aka kanalida va bugun bizada noodatiy video. Pakchalarni ko'chada ochamiz. Bunaqasi holi dunyoda hech kim bunaqa kontent qilmagan va men sizlarga syurprizim bor. Italiyadan Yan Zomer Interdan bizga O'zbekiston Navoiy shahriga keldi. U varata tura, u sizlarni g'ururlaringizni защищать qiladi. Короче, u qaytarsa sizlarga 500 FC points har qaytarganiga. Agar birga bir qaytarsa 1000 FC points sizlarga beriladi. Interdan prямой Navoiyga kelyapti mana. Bugun siz Yo, bola, hammaga assalomu Assalomu alaykum. alaykum. Bugun bu sizlarni anularni защищать qiladi, g'ururlaringizni. Bugun maksimal Roma akani bankrot qilamiz. Mani bankrot qilolmaysiz. Короче, bu sizlar tarafda, man o'zim tarafda. Men bugun maksimalni pak ochishimga harakat qilaman. Va menga yana bitta professional o'yinchi yordam beradi. Bu yerdan Jamaka. Agar men urinmasam, ana shu aka menga yordam beradi. Ana shu aka sizni teshaveradi. Ana shu ворота полностью teshiladi. Tayyormisiz? Omad. Belli, men братан ga men ishonaman. Hech kim ishonmasa ham men ana shu брат ga ishonaman. Jamaka, bugun millionta gol uramiz. Men pakchalarni qisira-qisira ochamiz. Mana FC Mobile. Bu yerdan pakchalar полный pakchalar ochib, Pele hammasini tushiramiz. Отвечай, bugun bironta ham pak ochilmaydi. Birinchi bo'lib biza 5 ta penalti tepamiz va ana shu yerdan 5 ta pakcha ochilishi kerak. Bugun kimni ushlaymiz? O'sha narsani hozir pauzaga bosib, kommentariy обязательно qoldiring. Agar penaltini qaytarsa 500 FC points obunachilar ketadi. Agarda birga birni qaytarsa 1000 FC points boradi. Tushundingizmi? Da. Nima deylaysiz? Nima deylaysiz? Jam aka? Obunachilar xafa bo'ladi. Obunachilar xafa bo'lar ekan, Jam aka aytyapti. Bugun maksimal obunachilarni hurmat qilamiz. Ay, bugun maksimal obunachilar uchun от berishga harakat qilamiz. Harakat qilasiz, lekin полный teshilib ketadi shu. Ya, umuman iloji yo'q. Teshilib ketadi. Просто eslar. Bu birinchi marta bunaqa video olyapmiz, o'sha uchun shunday hozir like bilan kommentariy ham qarsilatamiz. Короче, hozir bu yerda sal ko'tlikchan qilamiz. Siz ayting, bu tarafga tepaman deng. Men напротив, men bu tarafga tepaman. Men hozir tepaman. Tepaman. 100 talik uraman. 100 talik uraman. Qayerga tepishni bilasizmi, yo'qmi? Da. Читать qilaman men sizlarni. Читать qilasizmi? Da. Bu yerda qarang. Ay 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 ay. Ibi, abu teshikki bu, ibi. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? В следующий раз повезет. Nima bo'ldi bu yoqda? Nima bo'ldi? 500 FC points kuydi. Men hozir mana bu yerda pakchani ochaman. Bu yerda qarang. Cannavaro, Pele, Maradona, Hernandez. Короче, серьезно. Нормальный ворот bormi, yo'qmi pakda? Нормальный kim? Ворот. Ворот bor. Воротар bormi, Yo'q, bu yo'qmi? yerda yo'q lekin, bu yerda yo'q. Oching ana shuni. Ochaylik bitta bizga Ha, kerak. Любой ni bosing, ha, bosing. Birinchi martadan ochilmaydi. Ana shuni aniq qilamiz. Bo'ldi, Jam aka, men sizga ishonaman. Bu yerdan zo'r o'yinchi ushlaymiz. Так, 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 так. Ну, Ay, загрузка ketyapti, nima bilay. O, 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 o. Italiya. Italiya. Sap, sap, Sap. sap. Nima edi? Roma. Roma. O, Roma. Shomurodov. Manki Roma. Ay. Pellegringa, Pellegringa. Tushundingmi? Yomon emas, yomon emas. Bolalar, lekin sizlarga bironta holi bu FC Point защищать qilgani yo'q. Bironta endi siz qaytaring, qaytaring. Jam aka, hozir siz teping. Siz ham ana shuni teshoring. Bitta penalticha, hozir Jam aka tepa, men javob Jam aka uradi. Agar Jam aka urinmasa, men nima qilay? Men ana shu yerda yugurib bitta arqa salto otib beraman. Jam aka, men sizga ishonaman lekin. Salto ottirmang. Saltoni Давай. qaytarolmaysan. Qaytar ib Jam. Да, блядь! Jam aka. Да! Jam aka. Да, блядь! Следующий. Ibi, men salto otishim kerak. Saltoni qayerda ko'rasizlar? Saltoni FC. Nima edi Instagram? FC Reja Instagramda men saltoni ko'rsanglar bo'ladi. Hozir otaman. Lekin universani Jam aka, lekin men sizdan kutmadim aka. Уже banklaringizda 500 FC points bor. Hozir qaytarsangiz, сразу aytib qo'yay, 1000 FC points qo'yiladi. Nima deb allasak bo'ladi ворота ni bolalar? Ворота ni Birinchisida aldadik-ku. Ha. Ana endi rostini aytsak, Ha, rostini aytish kerak, a? Короче, bo'lmasa o'sha yerga ko'rsatasiz, men o'sha yerga tepaman. Честно, haqqoniy tepyapman, lekin ana shunday tepib, короче. Короче, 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 короче. Bang! Ibi, mau. La, Ibi, qayerga ketdi? Bu g'urrom qildi lekin, bu g'urrom qildi. Bu otilish kerak edi. Nimaga otilmading? Nimaga otilmading? Bu g'urrom qildi, g'urrom qildi lekin. 1500 FC points уже sizlarda bor. Men pak ochmoqchiman, pak ocholmayman sizni. Men bunaqa bolalarni читать qilaman-da, bolalar. Bo'ldi, Jam aka hozir uradi. Urolmasa yugurib kutimdan tepadi. Давай. Yugurib kutimdan bor kuchingiz bilan tepasiz. Jam aka, to'xtang. Jam aka, men sizga qo'yib beray. Mana sizga. Bu yerdan tepmang, ana shu yerdan teping. Qarang, 1000 FC points bolalarga уже 1,5 ming ularda bor. Да, конечно. Bo'ladi, sizlar shu Ayol, 9,5 FC points. Jam aka, men sizga ishonaman. Jam aka, siz подводить qilmaysiz. Просто kommentariyga yozing. Ворота teshiladi u. Ворота teshiladi, teping. Sommer teshik. Sommer teshik. Bang! Ipi nima bo'ldi? Qaytara olmaydi. Jam aka удар ini hech kim qaytara olmaydi. Endi biza bu yerda pakchani ochamiz. Kim ochadi? Bolalar, короче, eng такой pakchani ochamiz, ikkinchi pakcha. Baribir tushmaydi. Obunachilarni bu puli shu uchun tushmaydi нормальный. Men sizlarga tushadi, tushadi. Mana qaranglar, вообще. Просто qaranglar, просто. Bu yerda Liga Chempion o'yinchisi tushadi. Так, Liga Chempioni. Kim bo'lishi mumkin? Так, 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 так. Tushmaydi вообще. Opale, opale, bu kim? O, Yaponiya. Qanaqa Germaniya? Fransiya-ku. Ibi, bu kim? Ibi, Frankfurtmi? Bu qanaqa? Ha, aytdimki, tushmaydi. Siz tushdingiz, Ha, tushmaydi deyapman-ku. Bu yoq shunaqa мусор ворота tushdi, siz ham xuddi shunday o'tkazib yubordingiz hozir. Birga bir qaytarib bersak, 2,5 ming FC points obunachilarga. 100 talik qaytaraman birga bir, 100 talik. 100 talik, 2,5 ming FC points ketyapti. 100 talik, давай. Bo'ldi, братан, bo'ldi. Jam aka, uramanmi, yo'qmi? Вообще. Keling. Qaranglar, qaranglar. Pompa! Ibi! Bola, sizlar uchun faqat 2,5 ming FC points. Travma oldim. Сразу travma oldim. Penalti, siz man yiqitdim. Yo. Man teginganim yo'q. VAR bor, VAR. VAR, VAR bor. Yo. VAR. Hozir biz ko'rib chiqamiz. VAR da, lekin man yiqitdi. Вообще tekkanim yo'q. Ibi коленка ketdi. Jam aka bitta. Уже obunachilarda 4000 FC points. Jam aka, man настолько ishonaman. Jam aka, настолько ishonaman. Hozir 4000 qo'yiladi. Agar ursa, hozir biz open pack сразу 3 ta pack ochiladi. Agar urinmasa, 4000 FC points aynan sizlarga ketadi. 100 talik. Давай, sanga подачка bu. Boshla, normal, qaranglar. Jam aka, qarang, ustidan kulyapti. Ipi, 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 bu kelishini. Oy, oy, oy. Ipi, Jam aka. Yo'q, davom etyapti, davom etyapti. Ibi, очко, ibi. Yo, yo, yo. Yo. Yo, yo. Qaytardim. Bola, kommentariyada yozamiz, men 100 talik qaytardim. Kirdi. Yo. 100 talik qaytardim men. Yuzim skrinshot qilib oldilar. Yo. Mayli, yana bitta qaytarib olasizmi? Да, 100 talik. Bo'ldi, Jam aka. Jam aka. Bosing. Ketdi. Ha, u haqiqat ochiladi. Kirganini ko'rasiz. Jam aka shuni shu chuqur. Ibi. Abi, ibi. Ibi. Nima bo'ldi bu yoqda? Ibi, nima? Ibi, 4000 dan kechdi. Bu nima bo'ldi? Bu 1000 talik gol. Kommentariyaga 100 talik yozinglar. Sommer teshik deb. Sommer teshik deb. Nima bo'lgan? Bu yoqqa nima bo'ldi? Реально, bu yoqqa nima bo'ldi? Oyoqdan deb bordim. Ibi yana travma berdi. Oy. Так, Jam aka, sizga kattakon rahmat. Hozir biza pakchani ochamiz, kayf qilib. Bera. Hamma Liverpoolda o'yinchi. Menga ana shu Salah yoki Van Dijk kerak. Всё, mana Van Dijk bizga kerak. 100 talik tushmaydi hozir. Hozir birinchi ana beradi, birinchi такой ana moneta endi oching. Ay, shit. Nima? Nima bu? Braziliya. Braziliya? Afrika? Вратарь. Siz umringizda unaqa ворота bo'lolmaysiz. Alisson 103, bu premium versiya emas, to'xtang, yana bitta сразу joyida ochaylik, bu чуть-чуть omadchamiz kelmadi. Yana bitta ochinglar shundan. Yana bitta, ha. Yana bitta hozir birinchi monetgacha beradi, mana ikkinchisida Totti degan yozuv chiqsin, Totti, Totti degan yozuv, bolalar, bizga aniq omadchamiz keladi. Yana shunaqa omadcha kelmayapti shu yerda. Yana Alisson. Mana Alisson, qanday bunday bo'lishi mumkin? Lekin hozir biza u вообще qimmat pakdan ochamiz. 1000 FC pointsga Aytaman, tushmaydi, hech narsa To'xtang, tushmaydi. Вообще to'xtang. bolalarni rizqini yeyapsizlar sizlar shunchaki. Lekin shunaqa bo'lishi ham mumkin. Sizlar norozi bo'lyapsizlarmi, obunachilar? Так, biza hozir так нормальный pakchani такой izlaylikda. Ana shu yerda bor. Так, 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 так. Hozir bolalar. Qaysini ochsak bo'ladi, Saniya? Так, mana bu 100, 105, 109 oching mayli. Bosing ustiga. Sizlar rizqlar bu. По идее, sizlar FC pointslarni bo'lishi kerak edi. Lekin Sanya, bu yerda Yuztalik, tushib Sommer. Shu uchun hech narsa tushmaydi. Давай, bosing. Yo'q, omadcha kelyapti, omadcha kelyapti lekin shu joyda. Jam aka. Jam aka, oy oy oy, bu yerda nechacha bor? Fransiya? Fransiya. Защита. Bu yerda kim bor? Kim bor? Kim bor u yerda? Aa, nimadir. Bilasizmi yo'qmi? Bilmayman. Kalvert. Или Kalvert degan sigaret bor edi, bilasiz? Konvert tushdimi? Konvert, ha. Omadcha kelmadi. Lekin Следующий раз. Следующий раз, lekin hozir endi nima bo'ladi? Короче, bolalar, hozir sizlarga нереальный comeback qilish mumkin. Bitta qaytarsangiz, 10,000 FC points obunachilarga bor. Bittagina qaytarsangiz. Free kick bo'ladi. Ворота shunday anu bizga do'ppini ko'tarib beradi, bizni tepishimiz Bitta kerak. Tepa, kim tepadi? Ikkovimiz ham tepamiz. Давай. Bitta qaytarsangiz bo'ldi. 5-10 ming уже Общий fond 10,000 FC points. 5 mingdan. Общий fond 10,000 FC points. Короче, bitta qaytarsangiz, obunachilar 10,000 siz tomoningizdan olib ketadi. Tushundim. Qaytarish kerak, bolalar. Endi bu yoq qaytara olmayman. Men free kickchiman o'zi. Roma free kick deyiladi. Bola, boyagi неудача ni исправить qilamiz. 100 talik qaytaraman sizlar uchun. Hozir men free kickchani yomon uraman. 10,000 FC pointsga pakchadan ochaman. Bolalar, bu yerga kelmanglar, iltimos. Bular free kick nima edi o'zi? Nima? Uzoqdan tepamiz. Ha, bu menga ko'tarib beradi, ha? Ha. Xohlang ko'tarib beraman, xohlang qo'yib teping. Ha, bu menga asroq otingda. Men sizlar jam aka bosavering. Bolalar, bu yil oxirgisi ikkita free kick, hozir 10 ta pak ochiladi yoki sizlarga 10,000 ta FC points beriladi вообще. Bola, kommentariyada yozib qolamiz. 10 ta pak ochiladimi yo'qmi hozir mana shu free kickdan keyin? Men o'ylayman, hech qanaqa pak ochilmaydi. Hech kim ishonmayapti. Siz уже все, уже Somer finalda ham chiqdi, hozir ham chiqyapti. Mayli, free kick qilib bering. Ketdimi? Ketdik. Opale. Opale. Voy! Ha, bu удар emasda endi bu. Bu удар emasda. Shtraf. Hozir kommentariyadagi любой odam chaqirsak, Roma akadan qattiqroq tepadi, удар emasda bu. Поддержка qilasiz. Teshigingizdan men nima qilishni bilmayman. Hozir jam akalik. Yiqilishlariga sal qoldi tepgan vaqtlari. Oh, jam aka uradi lekin. Jam aka, men sizga ishonaman. Ketdim. Давай, jam aka. Opale. Qaytarishim ham shart emas bu удар ni, obunachilar, qaytarishim shart emas. Bularni o'zi qarg'a tepadi, bularni o'zi qarg'a tepadi. Chap oyog'im bilan ana shu penalti tepaga gol ursam, paklarni ochaylik. Yoki qancha FC pointsga? Yo, просто hozir ursam 10 ta pak ochaman. Ha, уже obunachilarga summarda qancha bo'ldi? 15 ming? 10 ming, 10 ming. 10 ming? Ha, men общий fond dedim 10 ming. Ha, berib qo'ying. Уже sizlar uchun 10 ming bor. Sizlar uchun 10 ming bor. Hozir chap oyog'im bilan bitta penalti tepaman, ursam yo'q 10 ming. Agar urinmasangiz 2x bo'ladi. Urinmasam hech narsa bo'lmaydi. Chap oyoq bilan tepaman. O'ng oyog'im. FIFA-ku bu o'sha aka. Ketdik. Chap oyoq bilan tepishni bilmayman-da o'zi. Chap oyoqlari qo'shniki ekanda o'zi. Короче, bolalar, bu birinchi qismi bo'ldi. Men dangal pak ocholmadim. Shu FC pointslarni sizlarga beraman. Shartlari Telegram kanalimda bo'ladi. Kommentariy eng tepasida shartlar bo'ladi. Shu 10,000 FC points mana bolalar sizlar uchun ishlab berdi. Finalda tushgan bo'lsangiz ham finalda ana unda nima bilan o'ynadi? Inter bilan kimdir o'ynadi-ku? PSG. U yoqda tushdingiz, lekin hozir sizlarga 10,000 FC points ishlab berdi. Обязательно like bosamiz, kommentariy yozamiz. Sizlar bunaqa video yoqdimi, yoqmadimi, vashi fikrlaringiz. Ikkinchi qismda обязательно 20,000 FC pointslik pak ochamiz. Jam aka, bugun rahmat sizga kattakon. Sunnat aka. Bugun sizlarga Abdush fora berdim. Keyingi safar mana bunaqa narsa kutmanglar. Bugun teshikday tursiz, просто oxiri biz charchab qoldik-da. Hammalaringizga rahmat. FC points olish uchun kommentariy eng tepasiga link tuzsak bosing. Uy, bilan aka, yomon tepdim aka, sizni borib kelib. Yomon tepdim aka sizni.